Foizsiz ushbu avtomashinani olish imkoniyati endi O'zbekistonda Best Twin Hojji salonida tug'ildi. Tormoz sistemasi sanchi, ya'ni 50 tezlikda UzDrive'dan dib kelsa, 1000 dollar atrofida bonuslar qoralasizlarmi martlik qilib? Nimaga? Asas qop ekanda. Ha, eshitdingizmi aksiyasini? Ha, qanaqa ekan? 10 oyda berishga 10% ekan. Bu qurat qo'yaman deyapti masalan. Aksiya ketyapti ekanki, 10 oyga foizsiz olib ketishimiz mumkin ekan. To'g'rimi? Xuddi shunday. Siz aytganingizda yaqinda aksiya boshlandi. Bugun Honji salonidan so'ragan obunachilarimiz uchun do'stlar B70 avtomashinani to'liq obzorini bilgani kelganmiz. To'g'rirog'i haydab ko'rib barcha ma'lumotlarni bilgani kelganmiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Do'ppli bola admini. Charchamayapsizmi aka? Rahmat xudoga. Zo'rg'a vaqtingizni ajratdingiz. Yomon to'g'rirog'ini aytganda. Ammo rahmat vaqtlaringizni ajratganlaringiz uchun. Bu avtomashinani to'liq obzorini tomosha qilgani kelganmiz. Ya'niki bir reklama ko'rdim. Ya'ni bu avtomashinamizga shunaqa aksiya ketyapti ekanki, 10 oyga foizsiz olib ketishimiz mumkin ekan. To'g'rimi? Xuddi shunday. Siz aytganingizda yaqinda aksiya boshlandi. Mana shu B70 Elite sedanimizga boshlang'ich 26 ming AQSh dollar atrofida mablag'ingiz bo'ladigan bo'lsa, qolganini, ya'ni 10 mingini 10 oyga maydalab bersangiz bo'ladi. Maydalab 1000 qilib bersangiz bo'lar ekan. 1000 qilib bersangiz bo'ladi. Yu, ana do'stlar. U yaqinda yangi partiyasi kelyapti. Xudo xolasa, o'shalardan bemalol hammaga yetadigan tarzda olib ketsa bo'ladi. Ana do'stlar. Bazasiga kelyaptigan Xudo xolasa rastamoshka bo'lib, do'stlar, 360 gradusli kamera oldi sensorli datchiklarimiz bor. Bu avtomashinani qaysi avtomashina bilan taqqoslasak bo'ladi? Endi bu qaysi raqibi? Bizda bilasizki, Kia avtomobilimiz bor. Kia K5 avtomobiliga raqib. Bozorimizda, rinkimizda deyarli bitta anaqada yuradi. Ha, ya'ni bir xil nimaga ega demoqchisiz-da, hali obro'yi ham, ko'rinishi ham. Aha, tushunarli. Tushunarli. Bu avtomashinamizda qulayliklar qanaqa? Qarang, bu avtomashinamiz elitni qatlam uchun ishlab chiqarilgan biznes segmentda, segment. Qarang, oldi e'tibor bersangiz, parktronik datchiklarimiz o'rnatilgan va mana bu LED texnologiyasi kechasi yo'q, hozir yongini ham juda ham chiroyli turibdi. Hammasi full LED texnologiyasi orqali ishlab chiqariladi. Necha yil garantiya beriladi? Galagan, palagan emas. 3 yil yoki 100 ming kilometrga garantiya beriladi ushbu sedanimizga. Qarang, buni ishlab chiqarilishi ham Mazda 6 strukturasi bo'yicha ishlab chiqarilgan. O'zi bular boshqa avtomobillardan, Yevropa avtomobillaridan g'oya olib ishlab chiqarilgan. Bu avtomashinamizga misol zapchas tomonlama muammo yo'qmi? Yo'q. Bizada 2 yildan beri mana shu avtomobilni sotyapmiz. 2,5 yil bo'lib qoldi. Hech qanaqa nimada muammo yo'q. Chunki biz ofitsialni O'zbekistondagi aynan Fav kompaniyasi yoki Best Twin Hojji brendlarini rasmiy vakili hisoblanamiz. Shuning uchun ham zapchaslarda muammo bo'lmaydi. Bu avtomashinamiz Sammesni qaysi mashina bilan ishlab chiqariladi? O'zi Fav kompaniyasi Volkswagen Audi'lar bilan ishlab chiqariladi, lekin aynan mana shu avtomobil Mazda 6 strukturasi va Cadillac'dan ilhomlanib yaratilgan avtomobil hisoblanadi. Hozir buni asosiy qismlari Mazda, Toyota'lari, Toyota'lardan va Volkswagen Audi'ning texnologiyasidan foydalanamiz. Hozir bu avtomashinamiz faqat o'sha shaharbob, to'g'rimi? Ha, shaharda bemalol. Adenni podveskami? Ha, mustaqil tarzda podveskalar joylashtirilgan. Old podveskalar MacPherson texnologiyasi orqali ishlab chiqarilgan. MacPherson u degani bu Adenni eng yumshoq texnologiyada. Shunaqa. Tushunarlik mana do'stlar, ballonlarimiz 5-balonni ham xuddi shunaqami?
Yok, bu 5-chi balonu sal boshqacharoq bo'ladi. Tushunarlik. Ularda asosan mana shu balonlarda harakatlanadi. Faqatgina zaxira baloni o'sha joyiga yetib olguncha, servisga yetib olguncha foydalanish. Tushunarlik. Ichki tomoniga hozir o'tamiz. Chaqasi qanaqa bo'ladi chaqasi? Qarang, aynan bu ushbu avtomobilimizga 36 ming narx belgilangan. 26 mingini boshlanish to'lovi qilsangiz, qolganini 10 oyga bo'lib to'lashingiz mumkin. Agar 3 yilga. 3 yilga misol uchun sizda 26 ming mablag' yo'q, mana shunday holatda biz kredit liniyasini taklif etamiz. Kapital Bank 20 ming atrofida boshlanish to'lov qilsangiz, qolganini 3 yilga foiz bilan to'lasangiz bo'ladi. Bu avtomashinani misol bugun keldik, ochirib yo'q bo'lsa, 2 soatda ishimiz bitadimi? Xudo xolasi bitadi. İnşallah. 2 soatda bemalol bitadi. Uzdrive'dan deb kelsa bir 1000 dollarda atrofida bonuslar qovaralasizlarmi martli qilib? Nima dedilar? Bonus sistemamiz ham mavjud. Ular ham albatta aynan sizdan kelganda, Uzdrive'dan keldik desa, biz naqd bilan kelganda, e'tibor bering, naqd bilan kelganda biz chiroyli bir bonuslar qilib beriladi. Tushunarli. Naqd pul bilan kelgan bo'lsalar, do'stlar, chegirmalar qilib berilar ekan, xudo xolasa. Yo'q, yomoni bu. Xo'p. Bu avtomashinamiz motori qanaqa? Turbina motor albatta, 1.5 turbina motor, 170 ta ot kuchiga ega. 170 ta ot kuchi. 170 ta ot kuchi. Bular asosan qarang, Volkswagen, Audi'lar bilan hamkorlikda dedim. Va qarang, bular Toyota texnologiyalaridan foydalanib o'tirgan. Toyota'dan. Motorlari kuchli, ancha muncha tortishi zo'r. Avtomobilni o'z kelganingizdan keyin misol test drive'ga kelsangiz ham bilasiz, hisob ko'rasiz, yumshoq va old tortadi, juda ham zo'r mashina. Haydab. Hozir bunda ABS sistema bor. Albatta bor. Bu elektronik rul, elektrousilitel, ya'ni yumshoq eng so'nggi texnologiyalar orqali ishlaydi. Ham turbina motor. Danida qancha sotilyapti shaharda ichida? Bunga realni o'zi 8 anaqasida zavoddan 8 ta atrofda ko'rsatilgan. 95 solsangiz o'sha atrofda yoqadi 95. Aytilgan zavod buyurgan narsani siz ham bajarsangiz, sizda ham aytganingizdek yuradi o'zi. Ya'ni endi bizaning sharoitda 8 ta 10 tagacha rasxodni olsangiz bo'ladi. Ya'ni undan ham kamayadi, 7 ta ham 6 ta ham bo'ladi. Ya'ni taxometrda bir xilda 3000 da ishlab tursak, kam rasxod qiladi. 95 ya'ni sifatli yoqilgan bo'lsangiz, sifatli ravishda buyurganda yursangiz, rasxod ham o'shanga yarasha bo'ladi. Tushunarli. Endi ushbu avtomashinamiz bagaj qismini ham ko'rsatsak sizlarga do'stlar, mana kelinglar, bu yerdan yengil ko'rsatsam sizlarga, mana orqa sidinalarini ham do'stlar, polnostik koja ko'rishlari mumkin. Hattoki bu yerlari ham naturalni koja do'stlar, xudo xolasa. Tak, mana polni ko'rinishlari orqa sidinalarimiz mana. Mashinadan tushuntirib bersangiz-da, bu ichki sistemani. Bu avtomashinamizni qanaqa ichkarida funksiyalarimiz bor? Mashinamizda ancha-muncha funksiyalar ko'p, chunki inson o'zi ko'rinishi ham aytib turibdi. Zamonaviy dizaynni ko'rib turibmiz. Mana bu multimediyadan tashqari mana bu joylarim sensorli bo'ladi. Bu sensorlar nimaga javob beradi? Bu sensor datchik anaqalarimiz climate control va signallarni isitish, sovutish barchasi mana bunaqa joystick va sensorlar orqali, hatto mana bu oqimni yo'nalishini o'zgartirish ham sensorlar orqali bo'ladi. Qarang, ya'ni hozir eng oxirgi texnologiya bo'lyapti. Texnologiya eng oxirgi so'nggi texnologiyalar foydalanilgan. Ikki tomonlama climate control vazifasini bajara oladi. Ya'ni shofer tomon ham, bu tomon ham alohida haroratni xohlasa o'shani ketishi mumkin. Sidinamiz ham hattoki sovuyirkan ham isirkan-da. Yo'q, bu mana shu sidinalarimiz isiydi. Lekin sovutish funksiyasi hozircha yo'q. Mana bu 360 gradusik kamerasi bor. Mana 360 kameralariga bitta bir bering. Hozir 3D variantini bitta yoqinglichi qanaq ishlaydi. Eshikni yoping. Ko'raylik. Opale. Gap yo'q. Mashina mana kandisi yoqildi, uje orqaga urishni boshladi. Sekin pasaytiraveramiz. Gap yo'q. Bo'ldi. Hozir necha gradus qiveradi ichkarini? Bular 16 dan ham pastroq gradus ko'rsatadi. Mana bu orqali, mana bu sensorlar orqali balandlashtirishingiz yoki pastlashtirishingiz. Daje bu displeydan ko'rinib turadi sensorlar orqali. Multi rolimiz elektrousilitel juda ham yumshoq. Korobkamiz qanaqa? Korobkamiz Yaponiya texnologiyasi orqali ishlaydi, ya'ni Aizen sistemasi qo'llanilgan.
7 bosqichli avtomat korobka, sport rejimlari ham bor mana bu joystickchani bemal qo'lingiz uchun juda ham qulay qilib yaratilgan. Bu yerda blokirovkasi bor, mexanik tarzga ham o'ta oladi mashina. Hozir simsiz zaryadka ham bormi shunda? Yo, bunda simsiz zaryadlash tizimasi mavjud emas hozircha. Tushunarli. Xo'p, ko'rishlaringiz mumkin do'stlar, bar sistemamiz ham juda ham kattakon. Katta. Juda yumshoq. Juda ham yumshoq. Ochilishi ham e'tibor bering. Hozir bu yerga bir ichimlik qo'yib qo'ygan bo'lsak, muzday holatda saqlayotganda. Yo, yo, bunga faqat mana bu 12 voltlik. Ha, bu 12 voltni tepadan menga aliqa kondisionerdan kelgan voздух filtri deb o'ylagan ekanman. Yo, yo, bu to'q chiqaradi, to'xtamaydi. Tushunarli. Bagaj sistemasini ham ko'rsak, xudo xolasa do'stlar, mana polni ko'rinishlari, mana tom qismlari do'stlar, juda ham keng. Mana do'stlar, juda ham kattakon, keng bo'lganda ham Bolsa, partalarni ham mana shu yerdan mikrofonlar orqali boshqarib olasiz. Hatto mana bu joyda zashtalar ham bor, chang-pang, nimadir uchgan bo'lsa, uni ham qaytaradi. Tushunarli. Mana mashinasi ham hisobga Liftpack sedan liftpack va qarang. Buni ochirganingizni yotib bering va bu yerda 540 litrdan ziyod yukxona sig'im bor. Yukxona sig'im. 500 qarang, 540 litr degan juda ham katta. Juda ham katta. Dakatga balon bo'lganda ham tushunadi. Mana buni divan qilib olsangiz bo'ladi. Xohlasangiz uzoq yurgansiz, mana bu joydan sedanni yotqizadigan bo'lsam. Yo, o'shanda meta bo'sh edimi? Sizga spalniya xonasi bo'ladi. Mana bu joyga ko'tta tushib qo'yib, bu tomonga yostiq qo'yib, bemalol ketaversiz bo'ladi. O'shanda bu bo'sh edimi? Buni olib qo'ysangiz ham bo'ladi. Ha, olib qo'ysa ham bo'ladi. Yana ham xalaqit bermaydi. Ha, tushunarli. Ko'tarib qo'ysangiz ham, olib qo'ysangiz ham bo'ladi. Hozir 2 kishi bemalol misol spalniya vazifasini bajara olar ekan. Yotqizsangiz ham bo'ladi, bemalol. Qarang, narigisini ham yotqizsangiz, yana ham bo'ladi. Nima ekan? Rosa siz pop ekanda. Ha, eshitdingizmi aksiyasini? Ha. Qanaqa ekan? 10 oyda berishga 5% ekan. Bu qurat qo'yaman deyapti masalan. Gap yo'q, davom etaveramiz. Mana, gap yo'q. Sedanimiz hozir orqa mana shu o'rindiqlarda yotqizgan taqdirimizda necha litrga aylanadi mana shu orqa sistemasi? Endi 1000 litrdan oshib ketadi. 1000 litrdan oshib ketadi. Xo'p, bagaj sistemasini yopsak, e'tibor berishlaringiz mumkin, bu yerda do'stlar ruchka ham bor hattoki. Endi chiroqlariga e'tibor bering. Bu yer chiroyli yonadi, kechasi ham atrigizatorlari, qaytarishlari bilan va mana bular qayrilish chiroqlari bo'lganda ham hozir bu diodni adini terib chiqilgan ekan-a? Juda ham chiroyli. Mana chiziqlarigacha qarang, qanaqa. Mana do'stlar, orqadan ko'rinishlari sizlarga ko'rsatsam, bu eng oxirgi texnologiya hisoblanadi. Ya'ni hozir orqa ko'rinishimiz hozirgi kunda hamma avtomashinada xuddi shu urfga kirgan texnologiyalardan foydalanadi. Tushunarli. Hozir boramiz do'stlar, test drive'ini ham qilamiz ushbu avtomashinani. Shahar, ya'ni yurishini ham bitta ko'rsatib beraman sizlarga. Nima dedingiz aka? Ketdingmi? Inshaalloh, test drive'ini ko'ramiz. Xudo xolasa, gap yo'q. Bunachilar, biz ikkinchi avtomobilni test drive jarayonini boshladik. Mega Dinyonov fikrlarini bilamiz, Javohir bilan birgalikda. Hozir bular rulda va oldida. Emotsiyalaringizni obunachilarga ko'rsatib berishga harakat qiling, bratan bir. O'zingizni qanaqa holatda his qilasiz? Klassdagi avtomashina. Aha. Konditsioner hozir uyquni keltirib o'ryapti. Muzlatib qo'yapti. Mashina muzlab ketdi. O'y, mashinaning salonini qarang, aka, borib bu yerdagi samolyot desak ham bo'laveradi, aka, vobshe. Mana rulni qarang, rulni bundoq qilib ketsangiz bo'ladi, bundoq qilib ketsangiz bo'ladi. Bu yoqdan o'shib ketsangiz ham bo'ladi. A, dalniga ham charchatmas ekan. Razgonni ko'ryapsizmi? Hozir sport rejim nimasi jo'g'ir aka bu? Bu komfort rejim. Bu komfort rejim. Ana displeyga qarang, bir-biriga ulashib ketgan. 3 ta displey. Asosiy displey, o'rtadagi va klimat kontroli. Klimatni boshqarish.
Kim amaçla bitkin? Bu avtomobili 36.000 dolarda hiç kim oylamaydı. Kamadan ben birinci oturganımda 50.000 dolar bası gereği, 60.000 dolar bası gereği de böyle geldim. Ben bu dizayn, o taş karşısını yan bittik koyup, kendi tezrafka çıkıp özümüz oturup haydap koyarımız deyin. Artık buldunuz. Ya. Montajı kurmuş bu yeter. Şimdi bırakma yetinle de olmam ne? Sonyaki tohta gelmiş şimdi aylanı. Boş ne? Obunatçılar 36.000 dolarlık maaşla da boylamayızlar bunu. Bitti gözlerimle görseli. Birinci görgenimde 50-55.000 bu sekereydi geldim. 36.000 dolarıyla konfort karıyla. Kalk Mercedes'le yokuşup yorup koyuşken Kutaylar gelip buluşu mümkün mü? Peki salonu boru hakikaten konfort kıldı. Malibu'da şuna kadar dizayn yoktu. Yok. Böyle benim miyangımla koydum aşı Malibu'da salonu boru. Okey. 40.000 dolarıyla böyle ki Malibu olasız. Normalim aslı. Bitti açıp bu yenge taş kartdan bitti dizaynı kuruyun. Nakere moşinanın papası. Vapşi dizaynı kuruyun. O kural tuşlar geçin okutuşasız. Vapşi klas ufayı. Bana sıfat tıkarayın. Okey lan. Niç buldunuz lan bunu. Oy. 6.000 dolarıyla. 26.000 dersiz. 10.000 dolar. Onu öyle bir uğradı. Böyle böyle. Ama bak oylar. Bentley'in ki uçak yeterken. Okey boru. Foyesiz ushbu avtomashinani olish imkoniyati endi O'zbekistonda Bestun Hojji salonida tug'ildi. Biz videoda asosiy videoda maqtan o'rdik sizlarga do'stlar. 10.000 dollar, 18.000 dollar bilanmi? Yigitda 20.000 dollar bilan bir kunda kreditga, bitta pasportga aparmilini qilib olib chiqib ishlarimiz bor. Mana bu boy rulni o'ynadigan haqiqiy mashinada bor. Buni meni olsangiz bo'ladimi? Ben hep koruyayım ha. Klas. Bir de bu meyap tüyü bölüktü. Elektro problemi ya. Burunluğla. Panorama tomumuz kanaka. Karin. Karin. Panorama tom. Azaklip. Tunda şaharda. Romantik. Romantik ne ya. Ben bu displeyle ne mi de attı? Displeyle. Gepro attı. Hoş geldin GoPro'ya. Ya buluşu mümkün mü? Displeyde yorup bu işken. İnteriyerge 5. Hop. 170 daha küçük mü? Hapsizlik dizimi küçülüyor. Rullarını kime karayın? Elektro usulüydü. Bitti. Çinçalağı da başkası buladı. Bunu çıkıyor. Onların bitti oçu orayın. Bak şimdi çinli bu kadar. Orada spot karayıp duruyor. Zor odan olayım da. Dizayn mı karayın? Sana o karayın. Ana qadim o'g'ina qizi. Sifat nima o'rga bitta rasmni ham olib qo'yaring. Qizlarga tashlaymiz. Men qizig'ini aytayman. Polis kirib bo'lmaydi-da. Polis kirib bo'lmaydi. Sabab mana. O'zimizda ko'rganmiz shuni. Xonasida bemalol yulda uxlab kelsa bo'laveradi chiqib ketgan. Yo'q, aytaman. Da, shunaqa. Kengligi juda ham zo'r do'stlar, mana ishonmasangiz, seni tashlab turib divan qilib olsanglar bo'ladi mana. Xotirjam bo'ling. Spanni mana shu yerda to'yga qatta erkinlik qilaveraing. Go'pi bo'lib bemalol nima qilaverasiz? Klass o'qib kelayotgan bo'ru. Yigilib ketmaydi. Hamma tomoqlari zo'r. Mana. Mana endi keling. Sizdina yo'q qarang. Zo'r. Plus narxi 50.000 dollardan 20.000 dollarga tushdi do'stlar. Sizlar uchun avtokredit qilib olib ketasizlar. Agar naqd olchadigan bo'lsa, katta kichik chegirmasi bo'ladi. Xudo xohlasa. Nima ta menga qaraganda vada. Uzdrayevdan kelgan bo'lsa qanaqa bonus qilib beriladi? Xudo xohlasa, agarda naqd to'lov asosida olib chiqib ketaman, 36.000 dollar shunda sanayman desa, albatta kattagina bir yaxshi bonus qilib beramiz. Baholasa, lavz. Albatta. Bo'ldi. Bitta aylanib kelay, cho'to yoqyapti. Bo'ldi, aka. Moshnis
Moşni. Torumuz gibi. Gel böyle şu mümkün mü? Kurgen bu şeyle gireyim. Videoda yap. Sen çık koyun. Yani azı bir tane saytana. İslamcan kilişte kanaka torumuz buldu. Narsalar. Düşük ettim bir dakika. Reski. Boşuna kapalı mı? Bunda ona kadar bulmasak ya. Zor işler koydu. Benim hem diye bulmadım da çat ki işler. Gel böyle şu mümkün şey, mü? İslamcan bir tane beni koyun. Ne? Ama muzlu kolası. Yağız. Tonla kolası. Çıkarım muz. Peki. Maşa ina markalar bitta narsasini yoqtiramanda. Ha. Shu ayoq bitta dam, bitta ayoq dam olib ketadi. To'g'ri o'zimizda ham bor, lekin bularki boshqacharoq. Ne yapishim? Tak. Bitta ko'ring. Bu bakovoy poddeshkasi ham o'ta. Mashina ushayapti ancha. Endi hozir bitta minamiz, ko'ramiz. Tashvishini ham bilamiz, xolasa. Endi hozir ana tepalardan ham ko'raman. Ana ammo mashina yopishtiryapti. To'g'rini aytgan. Lekin qormizni bosganimda ushbu avtomashina yana ham yerga yopishib o'zini tutyapti. To'xtang, birga ketamiz, aka. Oturganingiz ko'rishi chiylashdi boshladi. Chunki mana sizda yana sensor bor-da. Shunchi. Mana mana chotni to'p qoldi, nastroykasi. Mana endi bo'ldi. Mazani endi qilsa bo'larga. Sababi mashina yana ham cho'kdi sidinasini, to'g'risini aytsam, endi hali yana ham maza qilib minegan, lallay bo'lib, komfort his qilingan ligida endi sezildi. Mana hozir durib olaylik. Baribir buni to'g'rirog'i yana ham xudo xolasa kengroq joyga olib chiqamiz. Vaqt yoki vaqt topib kelsak, xudo xolasa. Xudo xolasa yana ham o'sha ashshuyni bildirishga harakat qilamiz. Hozir lekin aholi yashash punktida bo'lganimiz uchun qonunga kelib chiqib aytadigan bo'lsak, ushbu avtomashinani to'g'rirog'i to'ymayapti. To'g'rirog'ini aytsam, to'ymayapti. Bu avtomashinani ko'rib, to'g'ri do'stlar, bu avtomashinani ko'rib, men bu avtomashinaga 50 000 dollar atrofida bo'lsa kerak deb o'ylagan edim. Ammo displey nima deyapti? Prosta komfortni his qilishga imkoniyat beryapti. Ushbu avtomashinani hozir yana bitta bosib ko'raman. Noldan boshlab. Hozir 20 tezlikda o'tdim do'stlar. Qanaqa qada bo'ya? Otgan yo'q. Eng asosiysi otgan yo'q. Keldi mana sal bittaroq qoladi. Hozir komfort rejimda hozir. Hozir komfort rejimda. Lekin to'g'rirog'ini aytsam, komfort rejimim bo'lgan yo'q, tak. Bir torqaga tortsak sport bo'ladi. Ha, bitta torqaga tortdim mana. Sport bo'ldi. Mana bo'ldi. Mana. Zorelikte sport rejimde, hatta kilometrede ama etiketi yaptı. Neyse rasut işini yap. Yani 1, 2, 3. Oba bu. Ne var diye salon ya ki? Ya salon zor leki. Ben gelekim yoksa. Prosti
Yerdeki samolyot ekende, okey. Bu mu? Haa. Yok siz öyleken. Toda ki? Kansenir ama ozı. Toşkenin giyen deyip koyar ki. Müzlet uğrarken ozı. Oz neçe tuttuk hangi yoru? Haa. Salonu çekildi, oğlu gittes oldu. Şimdi olaylı ketemiz. Müzlet koydu. Sokattın mı? Beşken o? Orka tamam be. 160 gradus kamera. Bunda bir emas, 3 ta display bor deb, 2 yanarda yana bitta display. Okey, men uni joystickini bunda o'qisiz ko'tarar ekan bor-ku. Qarang, samolyot richagiga o'xshaydi, okey, vaqti klass bo'ldi. Ha, titronikni izolar ekansiz. Vaqti. Rolni o'zingizga tortsangiz debdi. Lekin, brat, samolyotga o'xshab, gavda bo'sh kelgan bo'lganasizmi o'sha? Qora jalan signal. Zo'r. Tovarim bo'lmasa biz ham qozon ko'rib ketamiz. Qotirmaymiz. Bizda borish kerak harakatda, lekin menga yoqdi, lekin panorama yo'q. Yaxshi bersin barmi? 8 ta airbag. Voy, qani, bu anaqasi ham? Pultin sensorli mi bu? Yo'q, sensorlar yo'q, lekin. Yaqinlashgan sari Bu bombası yürümeydi. Hazır. Eke kalitini alıp çükürtü basıyız biz maçta kop getiriyoruz. Kola silah şette. Sokka kalaya götürüyoruz. Düştü de düşüneyim. Anokyo anokyedik. Gavya. Brat. Johnny Novo musun? Rahmat. Şimdi çeliği çoğu bir fikriyle açıyorum brat. O eşi zor. Yumuşa uçunurken. Zavuz köşüm ki.